Ma'lum ki, davlatimiz rahbarining 2018-yil 7-noyabr kuni issiqxona komplekslarini rivojlantirish uchun qo'shimcha shart-sharoitlar yaratish chora-tadbirlari to'g'risidagi hamda 2018-yil 7-iyunda har bir oila tadbirkor dasturini amalga oshirish to'g'risidagi qarorlari qabul qilingan edi. Mazkur hujjatlar ijrosi yuzasidan faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va bunyodkorlik salohiyatini qo'llab-quvvatlash orqali aholiga munosib hayot sharoitlarini yaratish, ishbilarmonlik muhitini yaxshilash, bandlikni ta'minlash bo'yicha Surxondaryo viloyatida ham keng ko'lamli ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Ayni maqsadda vohaning barcha hududlarida viloyat adliya boshqarmasi hamda uning tumanlardagi bo'limlari tomonidan huquqiy targ'ibot kuni tadbirlari va sayyor uchrashuvlar o'tkazilib, ularda yurtimizda qabul qilingan huquqiy hujjatlarning mazmun-mohiyati aholiga batafsil tushuntirilyapti. Bu orqali esa odamlarning huquqiy savodxonligi oshirilib, tadbirkorlik bilan shug'ullanish istagida bo'lgan fuqarolarga amaliy yordamlar ko'rsatilmoqda. Angor tumanining o'zida 2019-yil hisobidan 3 ta tijorat banklaridan kredit mablag'lari ajratilib, hozirgi kunda 300 dan ortiq xonadonlarda issiqxonalar qurilgan. Ushbu issiqxonalarda qurilishda tijorat banklari tomonidan 8 milliarddan ortiq pul mablag'lari ajratilgan bo'lib, bundan maqsad hozirgi kunda aholini yanada ish bilan ta'minlash, ularni xonadonlariga mana shu issiqxonalarni qurishda ko'proq amaliy yordam berish. Olib borilgan targ'ibot ishlari natijasida aholining tadbirkorlik faoliyatiga bo'lgan qiziqishi ham ortmoqda. Ayniqsa, issiqxonachilik bilan shug'ullanayotgan mirishkorlar safi tobora kengayib boryapti. Angor tumani, Xo'jaqiya mahallasi, 7-uyda yashovchi Sirojiddin Oripovlar xonadonida oilaning har bir a'zosi tadbirkor desak, mubolag'a bo'lmaydi. Ular asosan issiqxonachilik bilan shug'ullanishadi. 33 sotixlik maydonda barpo etilgan issiqxonada pomidor, bulg'or qalampiri hamda limon ko'chatlarini ekib, yaxshigina daromad olib kelishmoqda. Siz tasvirda ko'rib turgan mana bu 15 sotix maydonda tashkil etilgan issiqxonada xonadon egalari bir yilda 3-4 martadan ekin ekib, yaxshigina daromad olishar ekan. Bu yerga 20 kun avval pomidorning bo'ron navidan 5000 dona qadalgan bo'lib, kelgusida kutilayotgan hosildan mirishkorlarning umidi katta. Mahallamizga o'tkazilgan targ'ibot tadbirlarida adliya bo'limi xodimlari tomonidan tushuntirishdi. Keyin menga ham issiqxona qurish istagi tug'ildi va men kredit olish uchun tijorat bankiga uchrashdim. Menga bank tomonidan kredit mablag'lari ajratildi. 8000 tub fish navli bulg'or qalampiri ekilgan ushbu issiqxona ham 15 sotix maydonni egallagan. Yerga qadalganiga ko'p bo'lmagan ko'chatlarning esa rivoji yaxshi. Tabiiyki, buning o'zi bo'lmaydi. Dehqonning yerga bergan mehri va o'z vaqtida amalga oshirilgan agrotexnik tadbirlar issiqxonadan olinayotgan takror-takror hosil va yaxshigina daromad omili sanaladi. 25 sotix maydonda yetishtirilayotgan va maxsus plyonka bilan qoplangan mana bu yerda 20 kun avval qishki karamning Green Plish navi ekildi. Barcha ishlar reja asosida olib borilayotgan bu yerdan ham Navruz bayrami arafasida yuqori hosil olish ko'zda tutilgan. Tinib-tinchimas xonadon egalari tomonidan 3 sotix maydonda bunyod etilgan mana bu issiqxona tashqaridan oddiygina ko'rinsa-da, ichkaridagi manzara e'tiborga molik. Bu yerda limonning mer navidan 75 tub ekilgan bo'lib, 6 yillik ushbu daraxtlar yaxshigina hosil tutgan. Bu yerda shuningdek tajriba tariqasida 6 tub apelsin ko'chati ham ekilgan bo'lib, hozirda xonadon egalari undan ham yaxshigina hosil olishyapti. Albatta, issiqxonada pishib yetilayotgan hosilni ko'zdan kechirar ekansiz, insonning qo'li gul degan iboraning mag'zini yanada teranroq anglaganday bo'lasiz. Bu kabi hosildorlikka erishish sirlaridan voqif bo'lish ilinjida xonadon bekasi Ro'zixol aya Mingnorovani suhbatga chorladik. Mehnatda ham o'zgarisha xizmati bor. Vaqtida suvni, oziqasini o'z vaqtida tozalab qarab turish kerak, sovuq vaqtda yopish kerak. Hosil o'tgan yil 2 tonnacha olgandi. Bu yil nasib bo'lsa 3 tonnaga chiqadi deb turibmiz. O'zlari kelib olib ketishadi. Endi harakat qilsang, barakat bor deydi. Bu gap eskidan aytilgan. Bizlar ham harakat qilsak, hamma narsaga yetishamiz deb shu bo'sh yotgan joylarni ishlov bersa, har bir kishi o'zi uchun harakat qilsa, albatta ro'zg'orda to'qchilik hamma narsa bo'ladi. Buni ayniqsa hosil yig'ishtirish vaqtida juda ham rohatlanasiz. Buni terib olishda bizlar bu yoqqa ham issiqxona qilingan, unda ham biriga balgarsk ekkanmiz, biriga pomidor ekkanmiz. Bu ham biz uchun qo'shimcha. O'zini vaqtida buni butab turishi juda katta ahamiyatga ega.
Asosan issiqxonalarda yetishtirilayotgan ushbu limon mevasining foydali xususiyatlari to'g'risida ko'pchiligimiz yaxshi bilamiz. Tabobatda undan gipertoniya, ya'ni xafaqon hamda meda ichak tizimi kasalliklarini davolashda keng foydalaniladi. Shuningdek, bugungi kunda zamonaviy tibbiyotda limon sharbati organizmdagi qum hamda toshlarni tushirish va gepatit kasalligida, jarrohlik operatsiyasidan keyingi yaraning tez bitishida ham keng qo'llanilmoqda. Qolaversa, limon kosmetologiya mahsulotlari tayyorlashda ham asosiy xom ashyo hisoblanadi. Surxondaryo viloyat adliya boshqarmasi hamda uning tumanlardagi bo'limlari xodimlari va qator soha mutaxassislaridan iborat ishchi guruh Angor tumanidagi Xo'janqon mahallasi Azizqul Sagitov ko'chasidagi 1-uyda yashovchi Rashid Odilov xonadonida ham bo'ldi. Uning tomorqasida tashkil etilgan 3 sotix maydondagi issiqxonada oktyabr oyining boshlarida ekilgan gulkaram ayni kunlarda pishib yetilgan. Bu yerga gulkaramning Barselona navidan 1000 dona qadalgan bo'lib, hozirda olinayotgan hosil ko'zlangandan ham ziyoda. Xonadon sohibi daromad cho'g'ining balandligidan xursand bo'lsa, adliya xodimlari o'z vaqtida olib borgan sa'y harakatlari besamar ketmaganligidan mamnun. Menga mana shu tadbirkorlik bilan shug'ullanish uchun huquqiy maslahat berib, amaliy yordam berish, mana kredit olishimga yordam berishganlar. Shularning ancha katta hissalari bor. Birinchisi pomidor ekkanmiz, ikkinchisida bodring, uchinchisiga mana gulkaram ekkanman. Mana natijasi chiqdi. İçki bozorlarga topshirayapmiz. Shu yil o'g'limni, kenja o'g'limni uylantirdim. Uy qildim, to'y qildim. Xudoga shukr. Yaxshi kunlarga ishlatayapmiz. Prezidentimizga rahmat, ko'p imkoniyatlar yaratdi. Bu narsa bunday olganda eblaganniki. O'zi bu og'ir ish emas. Faqat bunga mehr, e'tiqod, sidqidan ishlasa bo'laverar ekan. Sotayapman. İçki Angor içki bozorga topshirib kelyapman. Aholilar ham olayapti. Nasib bo'lsa buni uzoq bilan 2020-yil yanvarda 20-siga qolmasdan izda pomidor ekaman deb turman nasib. Mazkur tumanning Mirzo Ulug'bek mahallasi Nodira ko'chasidagi 4-uyda istiqomat qiluvchi Akmal Eshmurodov ham yerga mehr berib 3 sotix maydonga issiqxona qurdi va uning ichiga limonning mer navidan 26 tub ekib parvarish qilmoqda. Qator oralaridan unumli foydalanish maqsadida 700 tub LPD hamda Bella navli pomidor ko'chatlaridan ham qadadi. Targ'ibotchi guruh a'zolari ushbu xonadonda ham bo'lib, issiqxonadan samarali foydalanish yuzasidan o'zlarining kerakli taklif va tavsiyalarini berishdi. Mazkur mahalladagi 11-uyda yashovchi Olim Mirzayevning aytishicha, u 1,5 sotixli ushbu mo'jazgina issiqxonasidan yiliga 3-4 marta hosil olar ekan. 2 yil avval imtiyozli kredit asosida barpo etgan ushbu issiqxonasida bo'ron navli pomidordan 600 tub ekilgan bo'lib, ayni vaqtda ko'chatlar mehr bilan parvarish qilinmoqda. Issiqxona qurishni kiritib olganmiz. Va bu issiqxonani qurib faoliyat boshlaganimiz 2 yil bo'ldi. Buni yaxshi tomoni oilada bir agar ishsiz odam bo'lsa, birinchi navbatda ish bilan ta'minlanadi. Issiqxonada mana 2-chi yildirki pomidor, bodring, qizilcha kabi meva beradigan mahsulotlar yetishtirib xalq bozoriga yetkazib turamiz. Issiq kunlar chekinib, o'rnini salqin, tez o'zgarib turuvchi kunlar bilan almashgan davrda ham sabzavotkorlarning yumushi ko'p bo'ladi. Ayniqsa, noyabr-dekabr oylarida issiqxonalarda ish qiziydi. Bu davrda ob-havo harorati keskin pasayib, kunning yorug' qismi ancha qisqarishi issiqxonalarda mahsulot yetishtirishni birmuncha qiyinlashtiradi. Shunday sharoitda ham barcha agrotexnik chora-tadbirlar to'g'ri va o'z vaqtida o'tkazilsa, yuqori hamda sifatli hosil olish mumkin. Mamlakatimizda yaratilgan qulay ishbilarmonlik muhiti xalqimizni bugungi kun bilan hamnafas bo'lishga, yangi istiqbolli loyihalar ustida ishlab, uni hayotga tatbiq etishga undamoqda. Ular tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanib, nafaqat oila daromadini oshirmoqda, balki jamiyat rivojiga ham munosib hissa qo'shib kelyapti. Demakki, bugun samarali mehnatining orqasidan unum, baraka topayotgan yurtdoshlarimiz safi tobora ko'payib boraveradi.